Bu videoni oxirigacha ko'rish orqali siz nimalarni o'rganasiz? Ya'ni game klubni noldan ochish, ya'ni dizayn, brending, remont, mebel, qanaqa kompyuter tanlash va shunga o'xshash to'liq ma'lumotlarni olasiz. Hozirgi kunda ko'pchilik game klub ochaman deb yeb qo'yapti. Ya'ni bu yeb qo'yish deganda qanaqa? To'g'ri kompyuterlar tanlash, dizaynlarni tanlash, ko'pchilik har xil joydan yig'adi. Ya'ni mebeli boshqa joyda, dizayni boshqa joyda, hattoki brending ham hozir game klubga ham bog'liq bo'lib qoldi. Brend deganda ya'ni game klubga mos, to'g'ri keladigan brend, klientlarni jalb qiladigan brendlar bor. Undan tashqari texnik uстановкада juda ko'pchilikda muammo bor. Ko'chadagi to'g'ri kelgan odamga uстановка qildiradi. Kompyuterlar set ko'rmaydi va shunga o'xshagan mayda-chuyda muammolar bilan kundalik xarajatlarni ham qoplay olmaydigan darajaga chiqib qo'yapti. Bu videoni olishdan maqsad, ya'ni game klubni noldan ochayotgan odamlarga yordam berish, bepul konsultatsiya orqali olishsa, ya'ni o'zlari ham kompyuter tushunib oladi. Ertaga ishlatish noqulay bo'lib, alohida nimadir tema bo'lib qoladigan bo'lsa, biron yildan keyin unga yana alohida pulga usta chaqirishmaydi. Hattoki shu darajagacha tushuntirib o'tamiz. Ko'pchilik hattoki bitta kullerni tanlashni ham bilmaydi. Ya'ni protsessorda issiqlik darajasidan kelib chiqib turib, kullerda tanlay olmaydi. Ya'ni u unda aylanib tursa bo'ldi deydi ko'pchilik, sovutadi deb o'ylaydi, lekin unaqa emas. Har bitta toshda o'zini temperaturasi bo'ladi. O'shandan kelib chiqib turib kuller tanlash kerak bo'ladi. Bu bitta temani o'zi, ya'ni bitta muammo kelib chiqish sababi. Noto'g'ri bo'lib qolsa, protsessor qiziydi, klient kelgan payt kompyuter qotadi, keyin klientni yo'qotasiz. Hozir eng oson yo'lini qilamiz, ya'ni game klub ochishni ikkita turga bo'lamiz. Ya'ni offline budjetli kompyuterlarga, online va offline premium kompyuterlarga. Ko'pchilik keladi, menga to'g'ridan-to'g'ri aytadi-da, Counter Strike Brawl, Dota 1, shunga o'xshash o'yinlar hozir o'ynaydi, 5-6 oydan keyin CS2, Dota 2, Call of Duty Warzone, yana shunga o'xshash onlayn o'yinlarni o'ynash kerak deydi. 6 oy ichida bu natijaga erishish, ya'ni 6 oydan keyin kompyuterlarni sirazi kuchaytirib olish bu juda qiyin bo'ladi. Ya'ni siz hali pulni ham chiqarmagan bo'lishingiz mumkin. Odatda kompyuterxonalar 6 oyda, 8 oyda, nari borsa 1 yilda pullarini chiqarib oladi. Bundan kelib chiqib turib aytmoqchiman, ya'ni siz o'yinni bo'lib oling, 1 yil ichida offline o'yinlarni o'ynatmoqchi bo'lsangiz, budjet narxdagi kompyuterlarni olib turib, u kompyuterlaringizdan kelgan foydaga onlayn o'yinlar uchun kompyuterlarni qo'shishni maslahat bergan bo'lardim. Agar budjetingiz bo'ladigan bo'lsa, 500, 600, 700 dollarlar o'rtasida ham offline ham onlayn uchun ochib olsangiz bo'ladi. Shunda siz zarar ko'rmaysiz, qilgan foydangiz o'zingizga qoladi. Kompyuterni kuchaytirish bilan, xarajat bilan qolib ketavermaysiz. Ya'ni bu yoqda ochgan kompyuterxonangizdan kelgan foydani yana kompyuter o'ziga qaytarib tiqmaysiz. Boshida maqsadingizni aniq qiling, 1 yillik, shundan kelib chiqib turib kompyuterxona ochish kerak bo'ladi. Shunda kompyuterxona ochganingizdan keyin qoladigan pullar foydasi yoningizga, o'zini puli o'ziga ketaveradi. Ko'pchilikda yana bir muammo bor, ya'ni qanaqa RTX lar bilan olaman, 5080, 5070 lar bilan olaman deydi, lekin u maslahat berilmaydi. Ya'ni RTX 5070 bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunda 700 dollardan 800 dollargacha video kartani o'zini olishingiz mumkin. Agar siz Core i3 13-pokoleniya, 14-pokoleniyani qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, bu video karta bilan balans yo'qolib qoladi. Ya'ni protsessor bilan video kartaning balansi. Siz buni balanslashtirish uchun minimum Core i5 14-pokoleniya, Core i7 12, 13, 14 lar bilan qo'ysangiz, balans degan narsa, ya'ni o'sha video karta bilan protsessor bir-biri bilan yaxshi chiqishib, o'yinlarda o'zini yaxshi ko'rsatishi mumkin. Siz bunga balans qilaman desiz, ancha pulingiz ketib qolishi mumkin. Siz game klubni noldan va budjetingiz cheklangan bo'lsa, maksimum budjetingizni aytib turib, o'shan bilan hisoblatib olganingiz yaxshi. Bu video kartalar yaxshi, yomon emas, zo'r ishlab beradi, faqat bunga pul kerak. Ko'pchilik monitor tanlashni ham bilmaydi. Ya'ni monitor tanlashi eng ustun tomonlari bor. Siz game klubingizga kelgan odamni bittada ushlab qoladi, ya'ni kачествоsi, dizayni va katta kichikligiga qarab. Monitor tanlashda nimalarga e'tibor berish kerak? Agar siz budjet narxda faqat offline o'yinlar uchun ochmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, Gers unchalik muhim emas. Endi muhim deganda 60 Hz yoki 70 Hz olishni tavsiya qilinmaydi, minimum 100 dan boshlanadi. Offline o'yinlarda faqat Counter Strike Brawl, GTA 5, Dota 1 o'ynashingiz mumkin. Ular sizga juda katta kачество talab qilmaydigan o'yinlar hisoblanadi. Ya'ni Dota 1 o'ynayapsiz, unga 500 Hz, 300 Hz monitorlar muhim emas. Ya'ni o'rtacha 100 FPS beradigan bo'lsa, 100 Hz yoki 120, 180 Hz monitorlar olib qo'ysangiz ham bemalol yetib beradi. Ya'ni
pullan yutkazib qo'ymaslik uchun o'sha pulni kompyuter ichiga tiqadigan bo'lsangiz, ya'ni periferiya yoki video karta protsessorlarga tiqadigan bo'lsangiz, kompyuteringiz kuchliroq bo'ladi. Keyinchalik monitor bu bitta detal hisoblanadi. Uni almashtirish osonroq. Ya'ni siz offline o'yinga olmoqchi bo'lsangiz, 100 Hz dan 200 Hz gacha maksimum olishni tavsiya qilamiz. Ya'ni ham budjetingizni tejab qolasiz, ham to'rtalni o'qigan bo'lasiz. Siz agar 20 ta, mayli 10 ta offline'ga, 10 ta online'ga olmoqchi bo'lsangiz, 10 ta offline'ga olgan kompyuterlaringiz 100 Hz dan 200 Hz gacha, 10 ta online'ingiz esa 180 yoki 200 Hz dan 300 Hz gacha qo'yadigan bo'lsangiz, bu maqsadga muvofiq ham balans bo'ladi, ham pulni tejab qolasiz. Game Club'da yana bir muhim narsa bor, bu periferiyalar, ya'ni klaviatura, mishka, naushnik, kovrik va dizayn. Agar siz bundaqa kichkina klaviatura olib qo'yadigan bo'lsangiz, bu Game Club standartiga to'g'ri kelmaydi. Bunda F knopkalari yo'q. Counter Strike 1.6 yoki 2, CS2 o'ynaydiganlar uchun bu narsalar, ya'ni F knopkalari juda ham muhim hisoblanadi. Bu yerda qo'shimcha numlock yo'q. Raqamlar bosish uchun FN knopkasi bilan bosish kerak. Ya'ni vaqt ko'p bo'ladi, jarayon ko'p. Pro igroklar reaksiya bildira olmaydi. Shuning uchun minimum Game Club'ga qo'ymoqchi bo'lsangiz, mexanika yoki membrana farqi yo'q. 80% lik klaviatura olishni tavsiya qilinadi. Mishkalarga keladigan bo'lsak, CS2da albatta qo'shimcha knopkalari bor, mishkalar olish kerak. Misol uchun Razer Essential juda ham ideal mishka hisoblanadi. Hozirgi kunda eng ko'p sotilayotgan mishkalarimizdan biri. Naushnik minimum V10 Maradi buni ko'pchilik biladi. O'sha naushnikdan olishingiz mumkin. Ya'ni ham budjetning, ham mikrofoni bor. Gaplashib o'ynash uchun qulay. Eng arzon narxda albatta. Periferiya bu mijozni ushlab qoladigan qurilmalardan biri. Ya'ni sizning periferiya zo'r bo'ladigan bo'lsa, o'yin gamerlarni talabiga mos bo'ladigan bo'lsa, sizning Game Club'ingizga ham keladi. Nima sababdan keladi deyishingiz mumkin. Klaviatura, mishka, naushniklar udobno bo'ladigan bo'lsa, demak o'yinni yaxshi oshadi. Sizning Game Club'ingizga ham kelishi mumkin. Shunaqa, bu eng muhim jarayonlardan bittasi periferiya tanlash. Buni mutaxassislar bilan maslahatlashib yoki bir boshqa Game Club'lardan ideya yoki dizayn olib turib qilishingiz mumkin. Game Club ochayotganda yana muhim jarayonlardan biri bu case, ya'ni sistema blok ko'rinishini tanlash. Hozirgi kunda oddiy chorniy belly ofisning case'dagi terish уже urfdan qolib ketdi. Agar siz u case'ga terib qo'yadigan bo'lsangiz, qanchadir mijozlarni yo'qotishingiz mumkin. Ya'ni Game Club'ingizga borganda ashushina degan narsalar bo'lmaydi. Ko'rinish, misol uchun qo'shimcha chiroqlar bunaqa atmosfera bera olmaydi. Shuning uchun bunaqa RGB'li case'lardan olishni maslahat beramiz. Minimum Fantor, ya'ni 4 ta kullerli RGB chiroqlar bilan yoritilgan oq yoki qora rangda bo'lishi kerak. Bu minimalka. Agar budjet yaxshi bo'ladigan bo'lsa, bizda yana boshqa variantlarimiz bor. O'shalardan olishingiz mumkin yoki bo'lmasa akvariumga terdirishingiz mumkin, transformer case'ga terdirishingiz mumkin. Albatta bu budjetdan kelib chiqib turib tavsiya qilinadi. Eng minimum Fantor, ya'ni 4 ta kullerli case, oq yoki qora. Muhim jarayonlarimizdan biri lokatsiya bilan dizayn, ya'ni brending ham bor. Game Club'ingizni brendi aytilishga oson, qulay bo'lishi kerak. Ya'ni bolalar guruh bo'lib yig'ilib turib ketdik palonchi Game Club'ga, aytilishi udobno bo'lishi kerak. Shunda aytishga uyalmaydi, aytishga qulayroq. Ketdik palonchi Game Club'ga yoki ketdik u yoqqa yoki bu yoqqa. Nomi qiyin bo'lsa, anitdagi Game Club bor-ku deyilmaydi-da, brendini aytiladi. Ya'ni Game Club brend oshib boradi. Siz biznesingiz o'sishiga olib keladi bu narsa. Undan tashqari lokatsiya bor. Ya'ni lokatsiyangiz qulay bo'lishi kerak. Transport yoki parkovka, oldida do'konlar, yana qo'shimcha narsalar bo'lsa, bu sizga plyusga ishlab beradi. Agar u do'konlar ham sizga tegishli bo'ladigan bo'lsa, bu 2 baravar foyda olib keladi degan. Ya'ni ko'pchilik Game Club'da barga qiziqadi, o'tdagi barda maksimum produkt bo'lmaydi. Ya'ni yengil ichimliklar yoki suxoy payok. Ya'ni yengil oziqlanish mumkin bo'lgan narsalar bo'lishi mumkin. Lekin baribir do'konchalik bo'lmaydi. Agar lokatsiya qayerda qulay bo'ladi deyish mumkin. Maktab atroflari, universitet, kollej, yo'l yuzi yoki maksimum 2-liniyada bo'lish kerak. Yoki podvalda yoki birinchi etaj yoki ikkinchi etaj. Undan uyog'i bo'ladigan bo'lsa, sal neudobno, topish qiyin bo'ladi. Shuning uchun lokatsiya, brending bu muhim narsa odamlarni jalb qilish uchun. Qolgani jalb bo'lgan, ya'ni chaqirilgan mijozlarga qo'shimcha sifatida ishlatishingiz mumkin. Eng muhimi, yangi ochilsangiz, yangi ochmoqchi bo'lsangiz, lokatsiya bilan brendingga alohida e'tibor bering. Bizda bu xizmatlar ham bor.
lokatsiya tanlash bo'yicha, dizayn qilish bo'yicha, brending, ya'ni marketing tomonlama ham yordam beramiz. Albatta bepul. Ma'lumotlarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib ketsangiz, keyingi videolarimizda aynan o'sha kommentariyalar bo'yicha videolar tayyorlaymiz. Ya'ni bizga bu narsa qiziq bo'lishi mumkin. Agar siz ham game klub ochishda qiynalayotgan bo'lsangiz, noldan boshlab yeb qo'ymaymanmi degan savolingizga javob olishni xohlasangiz, pastda nomer qoldiraman. Bu bizning call centerimiz bo'ladi. Bog'lanib, bepul maslahatlar olib, konsultatsiyalar olib turib, budjetni hisoblab, umumiy hammasi bo'yicha ma'lumotlar olib turib, keyin game klub ochadigan bo'lsangiz, siz zararga kirmasdan to'g'ridan-to'g'ri foydaga chiqishingiz mumkin. Любой savolingiz, farqi yo'q. Dizayn, boshida aytib o'tgandek, dizayn, lokatsiya va boshqa yo'nalishlar bo'yicha barchasi bo'yicha bemalol maslahatlarimiz bor va bepul.